Rasululloh doimo tabassum yurardi, qarang. Yuzlaridan, chehrasidan tabassum arimas edi. Qop-qora soqollik, qop-qora qoshlik, kamon kabi, yoy kabi uzun, ko'zlarini qorachig'i oqidan ajralib turadigan, qop-qora soqolli inson bo'lganlar. Peshonalari keng bo'lganlar deydi, yelkalari keng bo'lganlar. Bu go'shtlari, bo'g'inlarining oralari go'shtlik bo'lgan deydi, barmoqlari go'shtlik bo'lgan. Badanlari tuksiz bo'lgan. Faqatgina shu gavdasidan kindigiga tortilgan mayin mo'yi bo'lgan deydi, tuki bo'lganlar. Boshqa badanda tuk bo'lmagan. Qop-qora soqolli bo'lgan, oq bo'lmagan. Doimo tabassum qilib yurardilar deydi. Yuzlari oq bilan pushti aralash bo'lib turardi deydi. G'azablangan paytda peshonasining o'rtasidan deydi tomiri ishib chiqardi deydi. Shu yerdan bilardik Rasululloh g'azablanganini. So'kkanidan emas. Rasululloh so'kmagan birortasini. Yosh bolani ham, ayolini ham, boshqasini ham so'kmagan. G'azablanganini deydi, qizargan paytda peshonasidan tomiri izi chiqib turardi deydi. O'shandan bilardik deydi. Oldiga egilib yurardilar deydi. Katta-yu kichikka birinchi salom berardilar deydi. Biror sahoba Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan oldin salom berishlikka muvaffaq bo'la olmasdi deydi. Yosh bolaga ham salom berardi deydi. Yerda o'tirib, xon taxtada emas, yerga dasturxon solinib yeyishlikni yaxshi ko'rardi. O'ng qo'li bilan yerdilar deydi. Ovqatni yoqtirsalar yerdilar, yoqtirmasa yemardilar. Biror marta bir ovqatni yomonlamaganlar deydi. Yoqmasa yemardilar, yoqtirsa yerdilar deydi. Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yonboshlab yotmardilar, ovqat paytida ham yonboshlab yotmardilar deydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ana shunday zot bo'lganlar. Bo'ylari o'rta bo'lgan, uzun ham bo'lmagan, qisqa ham bo'lmagan deydi. Sochlari qalin bilan mayinni o'rtasida bo'lgan deydi. Gur bo'lmagan deydi. Vafot etganlarida Oysha onamiz aytadi, boshlari va soqollari bilan birgalikda 14 tagina oqni sanay olganman deydi. Ya'ni qop-qora bo'lgan holatda bo'lgan soch soqollari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam.